Men audio eshitolmayman. O'shaning uchun savolinglarni yozib boringlar. Qizlarjonlar, qanaqasizlar, yaxshimisizlar? Ozgina kutaylik, yana ko'payishaylik. Yaqinlaringizga ulashinglar, tanishlaringizga tez kirsin. Chat gruppamiz bu yerda. Savolinglarni tayyorlab qo'yinglar. Sekin-sekin yozib qo'ysanglar, o'qib chiqamiz. Birma-bir javob berib ketamiz savollarga. Assalomu alaykum, yangi kirganlarga. Xudo xohlasa bunaqa efirlarni tez-tez qilib o'tiraman endi. Bu birinchisi va boshlanishi xudo xohlasa yaxshi bo'ladi. Xo'p, boshlayveramiz qizlar, mayli, o'zimizning qizlar bu yerda ko'pi savol kelibdi. Mana Nasibadan oldimga qo'ygan maqsadlarim bor va ularga erishish uchun harakat qilishim kerak ko'proq, lekin ko'proq harakat uchun o'zimni majburlay olmayapman. Ko'proq harakat qilishim kerakligini bilaman. Harakat qilsam erishishimga ham ishonaman, lekin balki mas'uliyat kattaligidan orqaga suraman. Shu vaziyatda nima qilsam bo'ladi? G'ayratni paydo qilay, hech topolmayman. G'ayratni hech topolmayman. Nasiba, maqsadlarim bor va ularga erishish uchun harakat qilishim kerak. Xo'p, siz nimani his qilasiz mana shu yerda? Kerak, siz o'zingizga majburlayapsizmi? Nima muhim siz uchun? Agar savolimga javob berib boring, shunda общение bo'ladi, muloqot bo'ladi. Nimani his qilasiz? Maqsadingizni bajara olmaganingizda, masalan, bitta maqsadingiz qo'ydingiz, o'sha maqsadingiz amalga oshmaganda yoki erisha olmaganingizda nima his qilasiz? Nasiba, og'irlik bo'ladi. Xo'p, og'irlikni his qilasiz, to'g'rimi? Xo'p, erisha olmasam, yana harakat qilishim kerakligini. Demak, erisha olmaganingizda og'irlik his qilasiz. Qachon yoshligingizda eslab ko'ring, Nasiba, qachon mana shu og'irlikni his qilgansiz? Mana shunday og'irlik hissi qachon sizda bo'lgan? Aytilgan vazifani bajarmaganingizda yoki sizga topshirilib ketgan vazifani bajarmaganingizda o'zingizda qanaqa his o'tgan mana shu paytda? Yoki mana shu og'irlik hissini siz qachon birinchi marta his qilgansiz? Qachon bo'lgan shu his? Shunga o'xshash his. Javobingizni kutyapman.
uydagilarimga ertalab turib qarashim kerak bo'lgan, shunda turish va ish qilish yoqmasdi. Uydagilarimga. Xo'p, yoshligingizdami? Hozir turmushga chiqmaganmisiz? Nasiba? Har doim shunaqa bo'lgan yoshligimda. Xo'p, sizga mas'uliyat juda ham ko'p yuklatilganmi yoshligingizda? Sizga juda ham qattiq mas'uliyat yuklatilgan yoshligingizda, to'g'rimi, Nasiba? Siz ertalab turib qarashish majburiyatingiz sizga mas'uliyat yuklangan. Mana shuni qilolmaganingizdan o'zingizga aybdorlik his qilgansiz. Yo, o'zim his qilishim kerak bo'lmagan shu ish bu deb bilardim. Ularga yordam qilishim kerakligini og'irlik qilardi. Nasiba, siz birinchi farzandmisiz? 3-chi. Xo'p, birinchi farzand nima? O'g'il, qiz, kattalari. Xo'p, hammani o'ziga kerakli vazifalari bo'lgan uyda. Lekin siz qarang, yoshligingizda siz qilishni istamagan narsangizni etolmagansiz. O'sha paytda sizni hissingiz bostirilgan. Mas'uliyat sizlarga qoldirilganda, ota-onangiz bozorda ishlagan va mas'uliyat sizlarda qolgan. Har biringizga vazifa bo'lib berilgan, lekin siz qilgingiz kelmagan, bolalik paytingizda, bolalik gashtini surishingiz kerak bo'lgan davrda siz qilgingiz kelmagan o'sha vaqtda, lekin etolmagansiz, gapira olmagansiz va mana shu narsa sizni ichingizda bostirilgan. Ana endi hozir siz o'zingizga maqsadlar qo'yasiz, lekin uni qila olmaganingiz uchun, o'zingizda aybdorlik his qilganingiz uchun sizda bu narsa maqsadlar ko'payib ketgan sari og'irlik his qilasiz. Endi siz nima qilishingiz kerak? O'sha paytda aytasiz, bola bo'lib, bolalik paytingizda siz bola bo'lganman. Bolalik paytimga bu narsa yoqmasdi, tan olasiz. Menga bu narsa yoqmasdi. Menga bu bola bo'lib o'ynashni xohlaganman, lekin ota-onam topshirib ketgan vazifani qilgim kelmasdi. Lekin majburlab qilardingiz o'zingiz, to'g'rimi? Ana o'shani tan oling. O'sha paytdagi holatingizni tan oling. Hozirgi yoshingiz bilan o'zingizga yangi xulosa bering. Men o'sha paytda ota-onamni to'g'ri qabul qilaman. Ya'ni ular ketishgan va bizga uyni ishlarni topshirib ketishgani uchun mas'uliyatli bo'lishim kerak ekan deb o'ylab qolgansiz. Mana shu nima deb o'ylab qolgansiz shunda? O'sha fikringizni almashtiring. Bu fikrim noto'g'ri bo'lgan ekan. Aslida ular masalan bizga ishonishgan, bizga topshirishgan, bizga suyanishgan ota-onam va o'shaning uchun ham mana shu ishlarni bajarib qo'yishadi deb ishonishgani uchun ham bemalol ishlashgan. Hozirgi yoshingiz bilan qanaqa fikr bera olasiz ota-onangizga? Ota-onangiz sizga bergan vazifasi, yoshingizga nisbatan bergan mas'uliyatli ishi o'sha paytda to'g'ri bo'lganmi, noto'g'ri bo'lganmi? Hozirgi yoshingiz bilan aytganingizda siz to'g'ri bo'lgan deysiz, to'g'rimi? Lekin bola bo'lib siz ota-onam menga ko'p vazifa yuklab qo'ydi, men buni qila olmayman, men o'ynagim kelyapti deb aytolmagansiz. Ana endi shuni hozirgi yoshingiz bilan aytasiz. Men ota-onamga o'sha paytda bergan vazifalarni bajarish uchun mas'uliyatni o'zim bo'ynimga olib qo'yganman, lekin men xohlaganman o'ynashni, men xohlaganman bu ishlarni qilmaslikni. Lekin men bunda o'sha paytda bu narsa menga kerak bo'lgan ekan, shu narsa bo'ldi. Ota-onamga o'sha mas'uliyatni berishgani uchun rahmat aytaman. Chunki bu mas'uliyatli ishni qilganingiz uchun siz nimaga erishdingiz? Vazifalaringizni o'z vaqtida qilishga, berilgan topshiriqlarni bajarishga, mana shu narsalarga yutuq tomonlaringizni topasizda, shu narsalarga erishdim.
hozirgi yoshim bilan ota-onam menga mas'uliyat, yukimni birovga ortmaslikka. Mana ular ham o'z yo'lini ishlab ko'rgan. Mana shu sizni hozirgi xulosangiz. Lekin bola bo'lib siz bunaqa xulosa qilmagansiz. O'shaning uchun ham o'sha bolalik xulosangiz sizga ta'sir qilyapti-da, как yuk og'irlik bo'lyapti-da. Endi hozir maqsadlaringiz bor, ko'p-da, ular amalga oshmayotganda, как будто ota-onangiz kelganda qilib qo'ymasangiz, gap eshitasiz-ku, xuddi o'sha narsani his qilayotgandek bo'lib qolasiz. Xuddi bajarmasangiz, o'zingizga как будто kimdandir gap eshitaman yoki o'zingizda qanaqadir aybdorlik hissi qilolmadim, shuni bajara olmadim, oxirigacha olib bora olmadim degan narsa bo'ladi-da. O'shaning uchun sizda og'irlikni his qilasiz. To'g'ri. Endi o'zingizga yangi xulosa qiling. Xo'pmi, Nasiba, boyaga aytganimdek, o'sha paytda bola bo'lganman. O'sha paytda qo'yib yuradi. Ya'ni aybdorlik hissi sizga o'tgan. O'sha paytda bola bo'lganman. Bola bo'lib, meni tushuncham noto'g'ri bo'lgan ekan. To'g'ri, o'sha paytda o'ynagim kelgan, tan olaman, o'sha ishni qilmagim kelgan, lekin gapira olmaganman, ota-onamga ayta olmaganman, lekin bola bo'lganman. Endi bu bilan men hozirgi yoshim bilan shunaqa qarorga, shu fikrga keldimki, meni ota-onam o'sha paytda mana bunaqa holatda bo'lgan, o'shaning uchun bizga topshirib ketishgan. Demak, ota-onam buni men uchun, biz uchun foydali bo'lish uchun qilganligini tushunib yetdim degan yangi xulosa qilasiz va maqsadlaringizni rejalab qilasiz. O'zingizga ko'p narsa orttirib olmang, maqsadlaringizni bo'ling va erishgan maqsadingiz uchun, har bitta erishgan maqsadingiz uchun o'zingizni rag'batlantirib, o'zingizga kichkina bo'lsa ham sovg'a bering. Shunda o'zingizga o'zingiz motivatsiya bo'ladi bu narsa. Mana qara, Nasiba, men buni qilaman deganing qilding, men buni erishaman deganing erishding. Mana endi bu sanga desangiz, sizni ham ichki kichkina Nasiba ham xursand bo'ladi. Chunki bola bo'lganingizda qilgan ishlaringiz uchun maqtov eshitganmisiz? O'sha bola bo'lib bo'yniga kelganda, lekin majbur bo'lib qilgan ishlaringiz uchun maqtov eshitganmisiz? Eshitmagansiz. Eshitmaganingiz uchun ham eshitmagansiz. Eshitmaganingiz uchun ham siz o'zingizga maqtov oling va o'zingizga kutuv yozing boshqacha qilib. Ota-onam menga mas'uliyatli ishni masalan topshirib kelishgandan keyin men bajarib qo'yganim uchun ota-onam meni maqtashgan, meni rag'batlantirishgan. Voy, молодец, men asal qizim, men shirin qizim, chiroyli qilib qo'yibsan, men aytganimdek qo'ynimga debsan, молодец deyishgan deb o'zingizga yangi xulosa qiling va o'zingizga ham doim rag'batlantiring. Qoniqdingizmi javobimdan, Nasiba? Rahmat. Xo'p, savol tepaga chiqamanmi? Keyingi savol. Bu qarang, bu doim ayting, bu siz uchun tajriba, ya'ni sizga plus tomon olib kelgan tajriba bo'lgan. Agar ota-onangiz sizga mas'uliyatli ish topshirib ketmaganda edi, hozir siz mas'uliyatli qiz bo'lib o'qimayotgan bo'lardingiz, mas'uliyatli ishda ishlayotgan bo'lardingiz. Demak, ota-onam menga boshidan to'g'ri qilgan ekan, men buni bola bo'lib noto'g'ri tushunib qolmadim. Xo'p, savol yana keyingisi. Men savol o'chirtaman. Tepaga chiqib ketib qoldi savol. Savolni qayta yozib yuboraylik. Kimda savol bor edi? Savol, xo'p. Mana ochamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisizga xar? Men yoga bilan shug'ullanyapman, lekin tanam bilan gaplashganda tomirlarim qarshilik qilyapti. Buni psixosomatikasi nima ekan? Tomirlarim qarshilik qilyapti. Siz nima his qilasiz shu paytda qarshilik qilayotganda? Siz qarshilik qilayotganini qandoq his qildingiz? Nima his qildingiz? Tomirlaringiz qarshilik qilayotganini. Javobingizni kutyapman, Gavhar. Yoga bilan shug'ullanayotganingizda, tanangiz bilan gaplashganingizda tomirlaringiz qarshilik qilayotganini nima bilan his qildingiz?
tugunlar yechayotgandek. Xo'p, nima his qildingiz? Tomirlaringiz qarshilik qilayotganda nima his o'tdi ichingizdan? O'sha tasavvuringizda bo'lyapti. Bu narsa to'g'rimi? Tasavvur qilasiz. Tasavvuran gaplashasiz. Shuni bajarayotganingizda, tomirlaringiz отказ berayotganda nima his ichingizdan o'tdi? Hop. Gavhar javobingizni kutyapman. Nima his o'tdi? Hissingizga ahamiyat bering, Gavhar. Meni onamda bo'g'im kasalliklari bor. Xo'p. Onangizda bo'g'im kasalligi bor degani bu sizda ham bo'lishi kerak degani emas, Gavhar. Men qiynalyapman hissi, og'irlik hissi. Xo'p, bu hissni qachon his qilgansiz, Gavhar? Og'irlik hissini. Hozir Nasibadek, og'irlik hissini qachon his qilgansiz? Xo'p, yana savol yozib ketaveringlar, keyin aniq qilib olamiz. Javob berib olamiz. Men savol berganingizga savol bilan javob beraman-da, o'shanda aktiv bo'lib javob berib tursanglar, tez-tez. Xo'p, otangiz tomonidan nimani his qilyapsiz? Og'irlikni his qilyapsiz. Otangiz nima qilganki, sizga og'irlikni his qilyapsiz? Anchadan beri so'rayapman. Rahmat Nasiba. Bo'ldi, yordam beraman. Birgamiz-ku Nasiba. Xo'p, nimadir ushlaganman, topolmayapman shekilli. Xo'p, nimani? O'sha og'irlik, yuk og'irlikmi? Yoki tanangizdagi og'irlikmi? Gavhar? Nimadir yukmi? Ko'taradigan og'ir yukni ushlaganman deyapsizmi? O'sha yogani qilayotganingizni tasavvur qiling, bu ko'zingiz oldiga keladi. Xo'p. Yana savollar bormi? Beraveringlar. Gavhar javobiga kelgandan keyin yana beramiz savol. Nimadir ushlaganman, topolmadim. Gavhar, biroz savolingizga tushunmadim. To'g'risini aytaman, tan olaman. To'g'risini aytaman. Biroz savolingizga tushunmadim. Xo'p, savol yana. Gavhar, savolingizni ochiqroq, mana javobingizni ochiqroq bering. Imkon qadar. Audio tashlab ko'ring. Audio mana kompyuterda audio eshita olaman kompyuterda. Lekin men bitta eshita olmayman-da, mikrofon ulangan, eshitilmas ekan. Men Umid Anvardan endi tushunyapman. Ovozlar o'chib qolganda. Xo'p, savol tepada yozilganlar bo'lganmi? Durdona, savol yo'qmi tepada? Anglash berdim. Mas'uliyat olishdan. Mas'uliyat olishdan qochyapsiz, bu aniq. Mas'uliyat olishdan qochyapsiz. Gavhar, o'sha mas'uliyatlikni ham bolaligingizda ishlab ko'ring. Boyagi savol, Nasibaning savoli bekorga eshittirilmadi hech kimga. O'sha javobdan ham sizga yechim bor. Ya'ni anglash bor o'shandan ham. Bolalik pozitsiyasidan chiqqaningiz, Zilapa, assalomu alaykum. Bolalik pozitsiyasidan chiqqaningizni agar siz arazlamasangiz,
agar siz urushmasangiz, agar siz talashmasangiz, hech nimani talashmasangiz, masalan, agar siz o'zingizni opravdis qilmasangiz, o'zingizni oqlashga urinmasangiz, agar siz kimdandir aybni qidiravermasangiz, demak siz bolalik pozitsiyasiga o'tgansiz. Bola qanaqa bo'ladi? Bola urushadi, bola yig'laydi, arzimagan narsaga yig'laydi, bola istagan narsani so'raydi, lekin o'sha so'ragan narsasiga erisha olmasa arazlaydi, yig'laydi, jahli chiqadi, tepinadi, alamini boshqadan oladi, bunaqa qilib alamini boshqadan oladi. Keyin urushadi, tortishadi, talashadi. Bu meniki deb ertalashgandek. Xo'p, mana shu. Keyin nima qiladi? Bola qo'rqadi. Mana shu bolaga tegishli holatlar agar sizda ham shunaqa bo'lsa, demak siz hali bola pozitsiyasidasiz. Yetuk inson qanaqa bo'ladi? Demak, yetuk inson hech kimni ayblamaydi. Ayblamasdan kelgan vaziyatdan xulosa olib chiqadi. Ya'ni, mayli, bu menga vaziyat bergan ekan, vaziyatini qabul qildim. Demak, mana shu narsadan men nima olishim kerak? Masalan, kechagina konsultatsiyamdan bitta xabaringlar bor. Bepul konsultatsiya emas, diagnostik qilyapman. O'sha yerda bitta kelincha, 3 yosh, 3 ta bolasi bor, kelin. Bolalar juda tez kasal bo'ladi. Ha deb kasal bo'lganda men ayblanishadi. Farzandlarim nima deydi, qaynatam shunaqangi qovog'ini solib yuradi, недовольный, qaynonam bilan kelisha olmaydi, bir-biriga bilan urushib qolsa, meni anaqa qo'shqaga olishadi, men ularga nimadandir meni aybimni qidirishadi. Men shu hayotga loyiqmanmi deb savol berdilar. Endi men aytdim, o'sha sizga beriladigan vazifa, bola kasal bo'lganda siz nima qilasiz? Bola birinchidan onani ichki holatini ko'rsatib beradi. Onani ichki holati недовольствие. Qaynotasidan недовольна, qaynonasidan недовольна, eriga ko'chaga olib chiqib keling, aylantirib keling, uyda o'tirib qoldim deyapti eri, otasidan javob so'rolmayapti. Bola pozitsiyasidagi er. Keyin bolalari kasal bo'lyapti. Qaynaga aytisi kelib, bolasini olib kelib, yana kasal bolasini olib kelib, bu bolalariga o'tiryapti. Undan недовольны. O'zingiz недовольныйsiz, bolalaringiz ham sizni ichingizni ko'rsatib beradi. Ya'ni недовольство kasallik. Yana bu birinchisi. Ikkinchidan bola mehr talab. Sizni diqqatingiz, u kelini diqqati negativ narsaga qaratilgan, bola esidan chiqqan. Bola mehr xohlaydi. Kasal bo'lganda nima qiladi? Onasi qo'liga oladi, parvarishlaydi, silaydi, yonida yotadi. Mana shu narsani bola xohlaydi. Bu ikkinchi sabab. Uchinchi sabab esa bolani kasal bo'lishidan unga foyda bor. Qanaqa foydalari bor? Bola kasal bo'lsa nima qilasiz dedim. Bolangiz kasal bo'lsa nima qilasiz? Poliklinikaga olib chiqaman, ko'chaga chiqaman dedi. Anglab qoldi. Ko'chaga chiqaman, aylanib kelaman dedi bahonada. Mana dedim, sizni foydangiz. Yana nima qilasiz? Yana nima foyda bor? Bolangiz kasal bo'lganda nima qilasiz? Nima yaxshi narsa bo'ladi siz uchun desam, men ertalab nonushta tayyorlamaganim uchun qaynotamdan gap eshitmayman. Ya'ni o'sha kuni bolam kasal bo'lgan kuni men hech kimdan gap eshitmayman. Ana ko'rdingizmi? Demak, bolasi kasal bo'lsa, u qaynotadan gap eshitmaydi. Unga tegishmaydi. Bolasi kasal, bolasiga qarabdi deyshadi. Bu yana bitta foyda. Bolasi kasal bo'lsa, nima qiladi? Nima qilasiz? Yonida yotaman, dam olaman deydi. Mana bola kasal bo'lsa, u yonida yotadi. Mana shu narsalarni anglagani o'zi juda katta. Endi bundan qanaqa chiqib ketish kerak? Men ko'chaga chiqishim uchun, aylanishim uchun bolam kasal bo'lishi shart emas. Men qaynotamdan gap eshitmasligim uchun bolam kasal bo'lishi shart emas. Men bemalol dam olishim uchun, bolam yonida yotishim uchun, buning uchun bolam kasal bo'lishi shart emas. Men bolam kasal bo'lmasa ham mana shu narsalarni amalga oshira olaman degan xulosa olishi kerak. Va qaynotasiga nisbatan qanaqa qarash kerak? Masalan, qaynotam munosabatidan men shuni tushundimki, demak,
nima qaynonam menga munosabat qilayotganda menga yoqmayapti, demak men qaynona bo'lganimda mana shu munosabatni kelinimga qilmasligim kerak ekan. Rahmat oyijon menga shu narsani anglatganingiz uchun. Er-xotin munosabatida qaynona-qaynotani qanaqa ko'ryapti? Bir-biri bilan отношенияsi uzoqlashib ketgan, bir-biriga arazda. Demak men erim bilan mana shunaqa qaynona-qaynota lavozimiga yetganimda o'zimni kelinni oldida qanaqa tutishim kerakligini tushundim. Rahmat qaynotajon, rahmat qaynonajon, o'zinglarni mana shunaqa ko'rsatib berganingiz uchun degan anglash xulosani olsagina o'sha atrofidagi holatlarga u reagiya qilmaydi. Har bitta o'ziga yetgan narsadan xulosa shunaqa foyda tomonini olish kerak, o'ziga как dars olish kerak. Bu hammasi tajriba. Xo'p, savollarga qaytamiz. Zilapa, savol javobdan qolibdingizmi? O'qolmadim, uzr. Tak. Rahmat, chiqibman. Xursandman. Savol. Tak. Men xo'jayinim bilan majburiy yashayotgan hissi bor. Hatto erim bilan aloqa qilish ham yoqmaydi. Ular onalari, qarindoshlari bilan ko'p janjal bo'ladi. Meni yomon ko'rsatib qo'ygan. Ular meni ikkita bola uchun sabr qilayotganini his qilaman. Menga qanday yordam bera olasiz? Hozirgi vaqtda o'zimni ishim bor, lekin ajrashib ketsam, bolalarimdan qo'rqaman, o'zimni aybdor qilishdan. Hop, Durdona, endi ketdik, aktivlashamiz. Savollarimga javob berasiz. Hop, Durdona, men xo'jayinim bilan majburiy yashayotganim hissi bor. Nimada sizni majburlashgan? Hop, Durdona, yoshligingizda nimaga sizni majburlashgan? Bu birinchi savolim. Ikkinchi savolim. Onangiz bilan munosabatingiz qanaqa bo'lgan? Onangiz doim sizni majburlaganmi nimadir ish qilishga? Onangiz sizni ko'p urishgan, yoshligingizda ko'p janjal qilgan, sizga ko'p majburiy ishlarni yuklab qo'ygan. Shunaqami? Javobingizni kutaman. Yoshligidan yaxshi o'tgan yo'q. Ish qilish bilan majburlangandan, lekin doimiy koyish eshitganman. Doimiy koyish eshitgansiz. Xo'p. Kimmi? Siz shunaqa ko'rgansizki, kelinni zo'rg'a yashayotganini kim bo'lgan sizda hayotingizda? Kimni ko'rgansiz? Onangizni qaynonasi bilan turmushi, munosabati qanaqa bo'lgan? Onangizni qaynonasi bilan munosabati qanaqa bo'lgan? Buvingiz yaxshi qaynona bo'lganmilar? Вот. Ular ham shunaqa yashaganlar. Ming topib degan nimasi? Durdona tushunmadim. Ming topib. Qaynonasi bilan onangiz ham shunaqa ishida kamchilik bor. Ishida kamchilik topib yashaganda siz u bizni nima degansiz? Muhokama qilib qo'yganmisiz? Nega bu unaqa deydilar? Nega oyimni mehnatini ko'rmaydi, qilayotgan mehnatini qadrlamaydi? Shuncha onam harakat qilsa ham bu nega tergaveradi? Onam ham tushunmaydi degan muhokamani qilib qo'yganmisiz? Durdona, savolga javob bering. Buvingizni shunaqa muhokama qilib qo'yganmisiz? Xo'p, yo'q, bo'lmagan. Xo'p, majburlik hissini qachon olgansiz, Durdona? Alamzadalik qanaqa qutulsa bo'ladi? Hozir Shirina hozir javob beraman. Men bitta qizimizga savolga javob beryotgandim. Savol bilan javob beraman.
Xo'p, tayyor bo'lib turing, siz ham aktiv bo'lib tursangiz javob berib turishingiz kerak menga. Durdona, eshitaman. Qanaqa majburiy ish bo'lgan sizga? Shunaqa narsa bo'lganki, Durdona, yaxshilab eslang, hozir xayolingiz boshqa yerda ham bo'lishi mumkin. Kelin bo'lganingizdan beri. Unda qarang Durdona, kelinlik haqida qanaqa fikr eshitgansiz? Kelin mas'uliyatli bo'lishi kerak, kelin nima qilishga majbur, kelin qayninaga qarashga majbur, kelin indamay yashashga majbur, kelin sabr qilib yashashga majbur, bolalari uchun sabr qilib yashashga majbur, kelin keta olmaydi, ota uyga qaytib keta olmaydi, o'lib qolsa ham shu yerda chidab yashashi kerak. Majbur, shunaqa ekan, kelin hayoti shunaqa ekan degan xulosalarni olganmisiz? Qilib qo'yganmisiz o'zingizga? Yangi kelinlik bo'lishingizdan oldin o'sha vaziyatda qachon olgansiz? Mana shu xulosani qachon qilgansiz? Qaysi vaziyat bo'lganki, nimani ko'rgansizki, kimdan eshitgansizki, ko'rgansizki, o'sha xulosani qilib qo'ygansiz. Voy, shunaqa ekanmi kelinlar? Shunaqa bo'lar ekanmi degan qo'rquv bo'lgan yoki voy degan qo'rquv bo'lgan, shunaqa ekanmi degan qo'rquv bo'lib qolgan yoki voy, shunaqa bo'lish kerak ekanmi? Demak, men ham shunaqa bo'lishim kerak ekan degan his bo'lgan. O'sha bo'lgan vaziyatni olasiz, bo'lgan vaziyatga nisbatan aytasiz, bu uni taqdiri. Kimdan eshitgan bo'lsangiz ham, bu ularning taqdiri. Kimni, mana bitta narsani bilib olinglar, kimni hayotini eshitsanglar ham shunaqa o'zingizlik aytinglar. Masalan, o'rtog'inglar bilan gaplashib o'tiribsizlar. O'rtog'inglar, voy kelinlik shunaqa yomon, o'rtoq, erga tegmay yaxshi yuribsan. Teyarsan o'sha erga ham, qilarsan o'sha mehnatini ham. Hozir maza qilib yurgan qizlik paytingda, kelinlik mana bunaqa, kelinlik bunaqa, shunaqa qiyin, eringga qaraysan, qaynonangga ko'nglini qarashing kerak, uni qilishing kerak, buni qilishing kerak. Ya'ni kamiga kechqurun eringga qarashing kerak. O'lib qolsang ham qilasan. Undan ko'ra tinchgina yashab tur degan fikrni eshitdingizmi? Sraz o'zingizga ayting. Bo'lishi mumkin. Bu o'rtog'imning fikri. Bu o'rtog'imning taqdiri. Bu o'rtog'imga fikriga qarab berilgan taqdir. Uni hayoti, unga tegishli holat. Bu menga tegishli emas. Men kelinlik gashtini chiroyli suraman. Mani erim ko'nglimga qaraydi, qaynonam ko'nglimga qaraydi, menga erkinlik qo'yib berishadi, 9gacha yotishimga qo'yib berishadi, ishlarimni tergashmaydi, men qaynonamni asandi kelini bo'laman, erimni suyukli ayoli bo'laman, qaynotamni mehribon qaynotamni suyukli kelini bo'laman. Mana o'zingizga yangi xulosa, o'sha moment xulosanglar, mana shu yozgan xulosanglar, aytgan xulosanglar taqdiriga yoziladi, o'sha hayotni ko'rasiz. Tushuntira oldimmi, Durdona? Agar to'g'ri tushungan bo'lsangiz, shu narsa to'g'ri kelgan bo'lsa sizga, ha, to'g'ri deb yozib qoldiring. Xo'p, endi Shirinaning savoliga javob beraman. Xo'p, Shirina. Bo'ldi, Durdona, o'zingizga yangi xulosa qilib oling. Men o'shani eshitgandim, shunaqa eshitgandim, u paytda yosh edim. Yoshlarcha fikr qilib qo'yibman, noto'g'ri tushunibman. Unga tegishli holat ekan. Men buni noto'g'ri tushunibman. Hozirgi yoshim bilan, hozirgi anglashim bilan shuni aytamanki, demak, men o'zimni taqdirimni o'zim belgilay olaman. Ya'ni siz taqdiringiz yozilgan, hamma narsa bor taqdiringizda. Yaxshi yashashingiz ham bor, yomon yashashingiz ham bor. Lekin tanlov sizniki. Yaxshi o'y, fikr qilib, yaxshi xulosa chiqarib, yaxshi yashashingiz mumkin. O'sha yomon negativlarga qo'shilib, voy, shunaqa bo'lish kerak ekanmi, bunaqa bo'lish kerak ekanmi degan fikrlarni qilib, yomon yashashingiz mumkin. Tushuntira oldimmi? O'shani aytasiz. Men noto'g'ri o'ylab qo'ygan ekanman, noto'g'ri fikr qilib qo'ygan ekanman. O'shaning uchun men shu hayotni isbotini ko'rayotgan ekanman. Endi men tushundim. Bu unga tegishli fikr ekan, menga tegishli emas ekan. Yangi xulosa qilaman. Mani oilam bunaqa bo'ladi, mani qaynonam bunaqa bo'ladi, mani erim bunaqa bo'ladi. Men kelinlik uyimda rohatlanib, qadrlanib, yuzim yorug' bo'lib yashayman degan xulosani qilib qo'ying.
Xo'p, alamzadalik hissidan qanaqa qilib qutulsa bo'ladi? Xo'p, Shirina, ketdik. Javob berasiz. Alamzadalik hissini qachon his qilgansiz? Nimada alamzadalik? Birinchi boshida nimada alamzadalik? Xo'p, hozir nimada alamzadalik his qilyapsiz? Nima bo'ldiki, hozirgi hayotingizda nima bo'ldiki, siz alamzadalikni his qilyapsiz? Qattiq baqirib yormaymanmi? Mikrofonim bor, qattiq baqirib yormayman. Xo'p, 3 yil oldin nima bo'lganki, siz alamzadalikni his qildingiz? Rahmat, Hanifa. 3 yil oldin nima bo'ldiki, Shirina, siz alamzadalikni his qilyapsiz? Nohaqlik bo'lgan. Sizga nisbatan nohaqlikmi? Xo'p. Hislaringizga nisbatan. Aynan nima hislaringizga nisbatan? Ochiqroq ayting. Aynan qaysi hislaringizga nisbatan nohaqlik bo'lgan? Xo'p, Shirinani kutamiz. Xo'p. Boshqalarni qadrlashim, tushunishim, hammasiga ko'nishim. O'zingizni shu narsalarda ham. Xo'p. Qachon siz shunaqa yaxshi bo'lsa-ham. Xo'p, ana. Xo'p, xiyonat ko'rganman. Xo'p. Demak, qani siz shuncha qildingiz-da, eringizga shuncha yaxshi qilyapsiz-da, eringiz shunaqa yaxshi ayol bo'lishga harakat qilyapsiz-da, lekin bu yoqdan xiyonat ko'ryapsiz. Siz eringizga mehr beryapsiz-da, lekin mehr olmayapsiz. Shunaqami? O'shaning uchun ham alamzadalik his qilyapsiz. Shunaqami? To'g'rimi? Xo'p, endi qarang. Bolaligingizga qaytamiz. Bolaligingizda siz qachon mehrsizlikni, e'tiborsizlikni olgansiz? Onangizga nisbatan, onangiz bilan munosabatingizda e'tiborsizlik, mehrsizlik munosabatini olganmisiz? Manimcha ham. Xo'p, manimcha emas, bu aniq-da, bu aniq. Onangiz sizga mehr berishga vaqti bo'lmagan, mehr bermagan, sizni turtkalagan, sizni e'tiborsiz qoldirgan, e'tibor bermagan, bag'riga olib quchoqlamagan. Mana shu narsalar bo'lganmi? Agar shu narsalar bo'lgan bo'lsa, er sizni onangizni qilgan munosabati to'g'ridan to'g'ri sizni eringizga o'tadi. Birinchi uyingiz sizni ota-onangizni uyi. Ota-onangizni uyida siz onangizdan norozi bo'ldingiz. Nega onam unaqa qiladi? Nega menga mehr bermaydi? Nega meni qadrimni bilmaydi? Men shuncha harakat qilsam, meni shuncha qilgan ishimni maqtamaydi. Ko'rinmayapti qilgan ishim. Nega shunaqa qiladi degan savolni berdingiz, lekin javobini olmay kelinlik uyingizga ketdingiz, uzatildingiz. Bu narsa to'g'ridan to'g'ri kimga o'tadi? Eringizga o'tadi, atrofingizdagi insonlarga o'tadi. Bu munosabat. Ya'ni xuddi shu munosabat o'tdi. Mehr olmaysiz, mehrsizlikni his qilasiz, qadrsizlikni his qilasiz. Shuncha qilgan mehnatingizga yarasha qadrsizlanasiz, ya'ni ko'rinmaydi, bilishmaydi, qadringizga yetishmaydi. Mana shu narsani bu uyingizda olasiz. Qachonki siz birinchi uyingizdagi onangizdan qilgan munosabatidan rozi bo'lib,
to'g'ri anglab, u paytda bola bo'lgan ekanman, bolalarcha noto'g'ri tushuncha qilib qo'ygan ekanman, aslida onam bunaqa bo'lgan ekan desangizgina, siz onangizni ayblamasdan bu hayotingizni, bu uyingizni yopib, bu uyingizga o'tsangizgina, shunda siz ikkinchi uyingizdan bu munosabatni olmaysiz. Xo'p, yana xiyonat mavzusiga kelsak, xiyonatda siz boshqalardan ajratilganmisiz? Boshqa farzandlarga nisbatan sizga mehr kamroq bo'lgan, boshqalarga nisbatan ajratilgan, shunaqa holat bo'lganmi? Sizni emas, ko'proq ukangiz, opangizni yoki kimnidir yaxshi ko'rishganmi? Shirina. Конечно, kimdandir ayb qidirishingiz kerak-ku, kimgadir aybdorlik. Alamingizni ololmas ekansiz. Qarang, bolaligingizda alamingiz bo'lgan, onangizga gapira olmagansiz, nega unaqa qilasiz, nega bunaqa qilasiz, shuncha qildim deya olmagansiz, gapira olmagansiz, ichingizda qolib ketgan, bostirgansiz. Ana endi o'sha og'rig'ingizni, mana biz og'rig'ingizni eringiz kelib bosdi. Qaynonangiz kelib bosyapti-da, sizga ko'rsatib beryapti. O'sha alamzadalik og'rig'ingizni, sizda alamzadalik yoshligingizdan qolgan. O'sha alamzadalik og'rig'ingizni bosib beryapti-da, sizga o'sha vaziyatni ko'rsatib beryapti. Zampnutli bo'lganman. Sizga maslahatim, terapiya oling, terapiyada ishlab olamiz yoki konsultatsiya oling. Konsultatsiyada polni ochib, o'sha holatingizga borib, o'sha bolaligingizga borib ishlaymiz. Bu hozir juda katta vaqtni talab qiladigan protsedura, seans. O'shaning uchun imkon qadar alamzadalik hissidan xalos bo'lish uchun xiyonatni qabul qilishingiz boshqacha bo'ladi. O'sha vaziyatga borib, o'sha holatni to'g'rilab olishimiz kerak. Imkon qadar konsultatsiya oling, konsultatsiya terapiya o'shani olishga harakat qiling. Bu yerda adminimiz bor, adminga yozsangiz, Durdona adminga yozsangiz, ular javob beradilar. Olishga harakat qiling. O'shanda hamma savollaringizga to'liq nima deydi, sizdagi alamzadalik hissini olib tashlash kerak. Olib tashlamasangiz, sizda doim yana avjiga ovuradi, kattalashib-uradi. Bu vaziyat bu insonlar emas, yana boshqa insonlar alamzadalik hissi. Ishxonangizda bo'lishi mumkin, boshqa qarindoshlar, o'rtoqlaringizdan ham xiyonatni ko'rishingiz mumkin. Kattalashib boraveradi bu demoqchiman. Xo'p. Yana savol. Savollar bormi yana? Hayotimizdagi har bir berilayotgan vaziyat bizani o'stirish uchun beriladi. Bizani ichki holatimizga qarab beriladi. Rahm hissini o'rnida ishlatish qanday? Rahm hissi nimaga nisbatan rahm hissi Gavhar? Rahm hissi nimaga nisbatan? Sizga rahm qilishmayaptimi yoki siz rahm qilyapsizmi? Xo'p, demak, har bir vaziyat bizani ichki holatimizga qarab beriladi. Farzandlarimizni kasal bo'lishi, farzandlarimizni munosabati, agressivligi hammasi bizning ichki holatimizda namoyon bo'ladi. Bizga hech bir vaziyat bekorga berilmaydi. Mana shu xiyonatkor ham bizga bekorga berilmaydi. Bizni nimadir anglashimiz uchun, bizni nimadir balki o'sha ayol hamma narsani qilaman, uni qilaman, buni qilaman degan ayol balki o'zida o'sha bolaligidagi olgan xiyonat hissini unutmagandir. Balki o'zi erkaklar haqida negativ fikrga borib qolgandir.
o'sha boyagi aytganimdek oila haqida negativ fikr olib qo'ygandan keyin shunaqa oilada kelin bo'ladi. Er haqida negativ fikr olib qo'ygandan keyin, xulosa olgandan keyin shunaqa er uchraydi. Bizni ongimizga, ichki qarashimizga qarab, o'shanga mos er uchraydi. U er sizni ham o'stiradi va siz uni ham o'stirasiz. O'rnida ishlatishni bilmas ekanman. Xo'p, nimaga rahm qilmayapsiz? Siz o'zingizni rahmsizman deb o'ylayapsizmi? Bolalaringizga nisbatan rahmmi? Bolalaringizga nisbatan agar rahm bo'lsa, buni o'zingiz o'sha rahm hissini olmagansiz onangizdan. Farzandlaringizga nisbatan rahm hissimi? Rahm bu ham achinish hisoblanadi, Gavhar. Farzandlaringizga nisbatan rahm hissi bo'lsa, farzandlaringizdan o'zingizni ko'ring. Siz onangizdan rahm hissini olganmisiz? Onangiz rahm qilishni istaganmisiz? Onangiz rahm qilmayotganda jahlingiz chiqqanmi? Ana o'shalarni o'zingizda prarabotka qilib oling. Demak, onangizdan rahm hissini olgingiz kelgan bo'lsa, siz farzandingizga o'sha rahm hissini bering. Buni farzand tarbiyasida mana farzandlarimiz ko'proq nimada xarxasha qilyapti, ko'proq nima norozichilik olyapsiz farzandingizda. Agar o'shani o'zingizni bolalik paytingizga, o'sha yoshdagi, farzandingiz yoshidagi bolalik paytiga borsangiz, siz o'sha paytda shunaqa qila olmagansiz, baqira olmagansiz, baqirib narsangizni ayta olmagansiz va o'shanda sizga onangiz o'chir ovozingni, yum ovozingni, bo'pti bugun olmasang ertaga olarsan yoki hozir olib bera olmayman senga shu narsani deganida sizga rahm kelmagan как будто. Va ana endi siz o'sha yoshdagi bolangizga siz onangizdan nima olishni istagandingiz, o'sha paytda so'ragan narsangizga muzqaymoq olib bering deganingizda, onangiz sizni tomog'ingizni o'ylab, o'zi tomog'ing qizarib turibdi, "Yo'q, kasal bo'lsa yana boshimga" deb sizga marojna olib bermaganida nima qilishni istagandingiz? O'sha gapini to'g'ri tushuntirib bersa, bu ozgina tuzalib olgan, tomog'ing yaqinda o'zi og'ridi, kasal bo'lding, yaqinda dorilar ichding, ukol olding, o'shanga ozgina yana vaqt o'tsin, men senga marojna olib beraman, so'z beraman deb o'sha bergan so'zingizni olib bersangiz, aytgan narsangizni, shunda onangiz shunaqa deganini istaganingizda shu vaziyatni bolangizga ko'rsatib berishingiz kerak. Nima istagan bo'lsa, "Xo'p, hozir emas, holat mana bunaqa, mayli hozirga, mana shu kundan keyin olib beraman" deyishingiz kerak. Ya'ni unga rahm hissini emas, o'sha fikringizni, o'sha narsaga, so'rayotgan narsasiga nisbatan talabini, ehtiyojini to'g'ri qondirish uchun siz to'g'ri unga tushuncha berishingiz kerak, чтобы u ham o'ziga kerakli travmani olib qolmasligi uchun. Xo'p, to'g'ri. Xo'p, yana kimda bor savol? Savollaringizni kutamiz. 1 soatga mo'ljallagandim. Ozgina vaqtimiz qoldi. Xo'p, savollar yo'q. Savollar bormi? Aytadi, "Любой savolingizni berib tashlay oldindan." Oldin rahmdil edim, endi rahmim yo'q. Men rahmsizlikdek his qilyapman. Rahmsiz bo'lishni xohlagansizda oldin. Mana sizga masalan siz ukangiz bo'lsa, agar ukangizni urdingizda, bolaligingizda-da, ukangizni urdingiz bolaligingizda. Onangiz keldi-da, "Nega ukangni urasan? Rahming kelmaydimi ukangga? Yig'latishingni qara ukangni, ber narsasini. Rahming kelmaydimi ukangga?" deganida, onangiz shunaqa deganida, siz o'sha rahm hissini bostirasiz. Rahmingiz yo'q, rahmsizsiz.
ya'ni siz o'sha paytda rahmsizsiz. Rahmsizligingizni onangiz qabul qilolmayapti, rahmsizligingizni onangiz ko'tarolmayapti. Rahmli bo'lsang bo'lmaydimi deyapti. Tushundingizmi? Rahmsizligingizni 5 qadamda ishlab oling. Ha, men rahmsizman. Men shafqatsizman, men rahmsizman deb ishlab oling. Shu rahmsizlik orqali siz rahmli bo'lishni o'rgandingiz. O'zingiz darslaringizni ko'rib chiqing. To'g'rimi? Tushuntira oldimmi, Gavhar? Xo'p, yana savollar. Hozirgi kunda ilm olish kerak. Ilm olish uchun, vaziyatlardan chiqish uchun ilm albatta kerak. Ilm nima bu? Bu ilm tafakkur ilmi. Tafakkur ilmi bu kelgan har bir hayotingizda muammo hech qachon tugamaydi. Vaziyat tugamaydi. Muammo emas, vaziyat deb qaraylik. Vaziyat hech qachon tugamaydi. Vaziyat bizga berilaveradi toki qayta beriladigan vaziyatlar bizga nimanidir anglashimiz uchun, nimanidir tushunishimiz uchun berilib boraveradi. Biz uni anglamaslik, biz uni tushunmaslik, yana qayta berilaveradi. Shuning uchun ilm shuning uchun kerak. Tafakkur ilmi hozirgi bo'lgan vaziyatga qarashingizni o'zgartiradi. Hozirgi bo'layotgan vaziyatga fikringizni, munosabatingizni o'zgartiradi va o'sha vaziyatda boshqalarni ayblamasdan, hattoki o'zingizni ham ayblamasdan xulosa olib, yechib, yopib qo'yish. Shunda bu vaziyatga sizni emotsiyangiz o'zingizda qoladi. Ya'ni emotsiya qanaqa? Nafrat, alamzadalik, keraksizlik, bu hamma hislar vaziyatda orqali kelib chiqadi. Vaziyatga munosabat esa emotsiyasi, vaziyatga nisbatan emotsiya bu borib yig'ilib kasallikni keltirib chiqaradi. Har xil kasalliklar bor, to'g'ri meditsina davolaydi, lekin shunaqangi kasalliklar borki, qancha lecheniya qilmang, qancha dori ichmang, u natija bermaydi, shifolanmaydi. Ozgina vaqt tuzalishi mumkin, lekin oxirigacha yana qaytalanadi, yana bo'ladi. Nima uchun? Chunki uni mana bu miyasi har xil keraksiz ustanovka, keraksiz fikrlari bor. U kasallik, bu oqibat. Oqibatni sababi bor. Sababi qachon bo'lgan? Nimadan keyin shu narsa bo'ldi? Nimadan keyin shu holat bo'ldi? Asosan hozir yangi kasalligingiz boshlangan bo'lsa, uni 3 yil oldin, 5 yil oldin hayotingizda qanaqa vaziyat bo'lganiga qarang. Qanaqa vaziyat bo'lgan, nima his qilgansiz, u ichingizda qolgan o'sha hisni bostirgansiz, o'sha hisni chiqaza olmagansiz va u avjilanib yana vaziyat beriladi, yana ko'payib ketaveradi. Siz bostirilgan, siz yana oshib boradi. Oxiri portlaysiz. Ya'ni bu sizga kasallik keltirib chiqaradi. Ayollar kasalliklari, ya'ni ayolligini qabul qilmaganidan, ayolligini qabul qilmasdan o'ziga nisbatan, ya'ni ayolligini loyiq ko'rmaydi. Bolalikdan u qiz kutilmagan, o'g'il kutilgan bo'lishi mumkin. Buni sabablari ko'p. Bu mavzuda alohida imенно mana shu ayollar kasalliklari bo'yicha efir qilaman, mo'ljallab qo'yganman, rejalab qo'yganman. Aynan ayollar kasalliklari bo'yicha efir qilamiz. Xolis ana o'shanda hamma ayollik kasalliklarini sababini ko'rsatib ochib beraman. Allergiya kasalliklari esa qabul qilmaslik. Ya'ni qabul qilmaslik qanaqa? Vaziyatni qabul qilmaslik, insonlarni, yolg'onchi insonlarni qabul qilmaslik, ikkiyo'zlamachi men qabul qilmayman, shu inson shunaqangi раздражение qilaman shu odamni ko'rganimda degan ichingizda mana shu narsa bormi? U tanangizda namoyon bo'ladi va toshma toshib beradi. Mana shunaqa. Savollaringiz bormi yana?
Mana 3 yil oldin eroziya paydo bo'lgan. Shunda o'sha vaqtda juda qattiq o'zimda norozichilik bo'lgandi. Vaziyat yomon bo'lgan. Shundan boshlab bu haqida albatta video qilaylik. Xudo xolisa, eroziya bu jinsiy kasallik. Jinsiy kasallikning sabablari juda ham ko'p. Ayollarni qabul qilmaslik bor, seksual travma bor, siz bilasiz. Seksual buzilishlar bor, seksual travma bor. Yana erkaklarga nisbatan norozichilikda va tanasiga nisbatan norozichilikda ham ayollar kasalliklari boshlanadi. Ayollar mana ayol nima bilan ayolligini his qiladi? Ko'kraklari bilan, jinsiy organlari, matkasi, o'shalari bilan ayolligini namoyon qiladi. U ayollikni qabul qilmagandan keyin bu sama собой ayollik organlariga поражение beradi, ya'ni zararlashni boshlaydi. O'sha yerda eroziya, matka olib tashlashi, ayolni qabul qilmagandan keyin sekin-sekin matka olib tashlanadi. Chunki u o'zidan ayollikni isitib chiqarib tashlaydi, o'zini qabul qilmagandan keyin. U bolaligidan o'g'il bo'lishni xohlagan, o'g'il bolacha kiyinib yurgan, o'g'il bo'lishni istagan ayollarda ayollik organlari isitib chiqariladi. Xo'p, rahmat, Gavhar. Yana savollarimiz, yana nima haqida ma'lumot olishni xohlaysiz? Keyingi safar kechqurun qilamiz. Haqiqatda kechqurun yaxshi. Kechqurun vaqt topamiz, endi kechqurun qilamiz. Bizani Dilmurodovni, Jilla Rustamovni chet eldan kuzatyaptilar, Amerikadan. Rahmat, Zilapa. Ularda hozir kechasi ketadilar boya. Xo'p, nima savolinglar bor yana? Tayyor edim javob berishga. Javob berdim shuncha savollaringizga. Chiqib paytimda boshlangan to'pdan keyin ham shunday eroziya davom etgan erimdan nafrat kuchaygan. Hozir tushundimda. Nafrat unga nisbatan bo'lmagan, nafrat erkak zotiga bo'lganda. Shuni ham siz og'riqqa kirmasligingiz uchun, ishlashni xohlamaysiz-da, Hanifa, yana o'sha og'riqni his qilmasligingiz uchun. Rahmat, Zilba, rahmat, Sobir. Assalomu alaykum, konsultatsiyaga yoningizga borgandim, bu vaziyatlarga. Barno, yaxshimisiz, tuzimisiz? Rahmat, o'g'lingiz qanaqa? Yaxshimi? Ozgina bo'lsa ham yengillashdimi o'g'lingiz holati? Chunki ona bilan ishladik, bolalari ozgina kasal edi, ona bilan ishladik. Ancha yaxshi. Inshaalloh doim anaqada yuring. Nima deydi? Pozitiv energiyada yuring, pozitiv fikrlarda yuring. Sizni qarang, bu yillab bo'lgan narsa-da, bu bir pasda bo'lmaydi. Hech kim, masalan, meni oldimga nimadir problema bilan kelgan insonga men uni hal qilib bera olmayman. Hal qilishni o'ziga tashlanadi. Hal qilinishi o'zidan, o'zini o'zgartirish o'zidan. Hech kim o'ziga boshqa insonni o'zgartira olmaydi. O'zi o'zgarsigina o'zgaradi. Shuning uchun diqqat o'zingizga qaratsangiz, atrofingizdagi insonlar o'zgaradi. Chunki mana magnitsiz, tasavvur qiling, magnitsizda, magnit nima qiladi? O'ziga yana bitta magnitni tortib oladi. Endi sizga magnitingizga yozilganda, sizga mana bu yozilgan. Erkak yomon, erkak ayolini qadrsizlantiradi, erkak ayoliga xiyonat qiladi, erkak mana bunaqa degan fikrlaringiz bor-da, siz magnitsiz. Endi siz atrofingizga nimani tortib olasiz? Xuddi shunaqa erkaklarni hayotingizga tortib olasiz. Yopishib kelaveradi shunaqa erkak.
Bu bitta erkaklarda emas, bu har bitta fikringizga qaraladi. Siz o'sha fikringizga mana o'zgartirsangizgina erkak yaxshi, erkak g'amxo'r, erkak mas'uliyatli, erkak ayolini sevadi, erkak ayolini qadrlaydi degan narsa ma'noyingizda bo'lsa, sizga xuddi shu magnit keladi. Shuning uchun sizni atrofingizdagi inson sizni ko'zguingiz. Sizdan nima ichingizdan o'tayotgan bo'lsa, nima fikrlar o'tayotgan bo'lsa, bu narsa sizga beradi. Keyin energiyani ko'tarib beradigan narsa nima? Energiyani tushiradigan narsa nima? Energiyani nima tushiradi? Energiyani g'iybat tushiradi. Energiyani o'tmishni o'ylash tushiradi. O'tmishda bo'lgan vaziyatlar, bir paytlar mana bunaqa bo'lgan edi, mana bunaqa qilgan edi, hali ham unuta olmayman, hali ham shuni eslasa g'azablanib ketaman degan narsa o'tmish energiyani, o'tmishni o'ylash energiyani tushiradi. Kelajak haqida qayg'urish, voy anuni ertaga uzata olarmikinman, ertaga anuni qila olarmikinman. Kelajak bu erta. Ertadan keyingi hayot bu kelajak. Hattoki erta uchun ham qayg'urishingiz energiyani oladi. Erta uchun. Siz bugun, hozir, mana hozirgi vaqtda nimani his qilyapsiz, nima qilyapsiz, shu vaqtda nimani his qilayotganingiz bilan yashang. Ovqat yeyotganda, ko'pchilik ovqat pishirayotganda, ko'p kelinlar ovqat pishirayotganda nima bilan pishiradi? Voy bugun ana palonchi mana bunaqa qildi, ishxonada mana bunaqa bo'ldi, erim bu hali kelsa yana gap eshitaman, yana nimadan ayb topar ekan, qaynonam yana ovqatimni hozir mazasini ko'rgan, yana tuzi past deb yana nimadir ayb topadi. Ovqat qilyapsiz-da, o'sha ovqatni yegan insonlar xuddi sizga o'sha munosabatni qiladi. Ya'ni siz energiyangizni, butun nafratingizni ovqatga beryapsiz. Ertalab turdingizda, ishga ketayotganingizda, ertalab ko'zingizni ochdingizda, ko'zingizni ochishingiz bilan yana bugun kunim boshlandi, nima qilsammikin, kechqurungi nima ovqat qilsammikin, palonchi kelarmikin, bugun pismadonchi ish qilarmikin, bugun qaysi ish qilsammikin, mana buni qilsammikin, manti qilsammikin, uni qilsammikin degan o'y fikr bilan uyg'ondingizmi, o'sha bo'ldi, energiya tushib ketdi. O'y energiyangiz o'sha narsalarni o'ylashga ketib qoldi. Siz kunni yarmiga borganda hech nima ish qilmasangiz ham o'zingizda charchoq his qilasiz. O'zingizda holsizlik his qilasiz. Lekin aksi, ko'zingizni ochishingiz bilan Allohim bugungi kunni nasib qilganing uchun shukr. Minnatdorman. Allohim bugun kunimda yashayotganim uchun shukr. Uyg'ondim sababi Allohim men tirikman, men yashayapman, men borliqni ko'rayotganim uchun shukr Allohim. Yuzingizni yuvayotganingizda suvlarimni boriga shukr, uyimda suvim boriga shukr desangiz, kiyinayotganingizda enimga kiyishga kiyimim borligiga shukr. Idish yuvayotganingizda shu idishlarni yuvib qiladigan farzandlarim boriga shukr. O'yinchoqlarni yetib ko'rayotganingizda shu o'yinchoqlarni yoyadigan farzandlarim boriga shukr. Ana o'yinchoqlar yoyilib yotgan o'yinchoqlar uni norozichilik bilan yashadi. Yana yoydi, yana mana bu qilib tashlaganingni qara. O'ynaysan, tashlab ketasan. O'ynaysan, mana bu yoyilib yotadi. Ketingdan itdek yashtiraman. Конечно, mana bu emotsiya, mana bu his siz ichingizda nafratni, g'azabni, hamma emotsiyalaringizni chiqazasiz-da, bu to'g'ridan to'g'ri atrofingizdagi insonlar sizga nima qiladi? O'sha emotsiyani beradi sizga. Siz o'sha o'yinchoqlarni yig'ishtirayotganingizda shu o'yinchoqni yoyadigan farzandim boriga shukr. Shu o'yinchoqni o'ynaydigan farzandlarim boriga shukr. Sabab maza qilib o'ynashyapti degan fikrda yig'ishtiring. O'sha hisda yig'ishtirsangiz, o'sha narsa bo'ladi. O'sha yaxshi emotsiyani hosil qilasiz. O'zingizdan energiya bekorga ketib qolmaydi. Qaytanga energiya olasiz. Shukronalikda energiya bo'ladi, minnatdorchilikda energiya bo'ladi. Hozir va shu yerda yashashda energiya bo'ladi. Ya'ni energiyangiz o'zingizda saqlanib qoladi. Shunda kun davomida mana shu energiyangizni o'zingizda saqlab yursangizgina, to'g'ri sarflasangizgina, to'g'ri sarflash nima? Hozirgi narsaga sarflash. Masalan, men hozir energiyamni o'tirgan joyimda va anaqa qilganmikin, men bunaqa qilganmikin, bunaqa qilganmikin deb sizlar bilan ham gaplashib, ham u yo'q o'ylasam, unda u energiyamni ko'p sarflayotgan bo'laman.
agar men diqqatimni hozir va shu yerdan hozir efir qilyapman, savollarga javob beryapman, deb diqqatim faqat shu yerda bo'layotgan bo'lsa, men energiyamni to'g'ri sarflayapman. Ya'ni ortiqcha energiya mendan chiqib ketmayapti. Shuning uchun hozir shu yerda yo'lda ketayotganingizda ham istig'for eting. O'zingiz biladigan duolar ham energiyani oshirib beradi. Energiyani o'tmish, kovlash, g'iybat, yomonlik vaziyatlarni eslash bilan emas. Xo'p. Savolinglar bormi? Hozir men bitta shunday narsaga javob berib olayim. Savol tayyorlab turinglar ungacha. Mana energiyamni boshqa narsaga tratib qilyapman. Xo'p, savolinglar bormi yana? Savolinglar bo'lmasa, bugungi efir sizlarga qanaqa o'tdi? Nima o'zingizlarga javob ola oldinglarmi? Qaysidir ichingizda tugib qo'ygan savolinglarni balki bera olmagandirsizlar. O'shalar narsalarga javob ola oldinglarmi? Zapis qilingan bo'lishi kerak. Zapis qildik-a, zapis bor. Tashlab qo'yamiz kanalimizga. Qizimga yumshoq tarbiya bera olmayapman. Barnopa buni aytgandim-ku. Siz o'zingiz yumshoq tarbiya olmagansiz-ku. To'g'rimi? Barnopa onangizdan olmagan narsangizni berishga harakat qiling. Uning uchun siz nima qilishingiz kerak? Oldin onangizdan bo'lgan aytdim sizga, onangizdan olgan fikringizni to'g'rilab olishingiz kerak. Ya'ni hozirgi yoshingiz bilan onangizga ta'rif bering. Hozirgi yoshingiz bilan onangizga to'g'ri ta'rif bering. Men o'sha paytda masalan bola bo'lib, onam qattiq qo'l bo'lganlari, onam mehr bermaganlari, bu onam o'zi aslida balki unaqa onasidan mehr olmagani uchun menga bera olmagandi. Onam mas'uliyati unda, uyi mas'uliyati, ro'zg'or mas'uliyati unda bo'lgani uchun onam charchagan holatda menga mehr bera olmagandi, menga yaxshi gapira olmagandi. Onam charchagan holatda kelgani uchun menga vaqt ajratish qiyin bo'lgandi. Lekin bergisi kelgan, u ham xohlagan, lekin undan chiqmagandi. Men onamni bola bo'lib shunaqa mehrsiz o'sganman deb tushunganman, lekin aslida onam mehr berishni istagan, menga e'tibor berishni istagan, menga qarashni, men bilan gaplashishni istagan, lekin men onamni o'sha paytda noto'g'ri tushunib qo'yman. Onam aslida shularni qilishni istagan va bu narsalar men ko'rishim kerak bo'lgan. Ya'ni onamdan olmagan narsalarimni, onamdan olishni istagan narsalarimni men kelajakda qizimga beraman. Ya'ni onamdan ololmagan narsamni men qizimga beraman deb fikr qilib qo'yganman. Ana endi men qizimga onamdan olmagan mehrimni, e'tiborimni, yaxshi gaplarimni qizimga qilib beraman deb yangi xulosa qildingiz va yangi xulosa qilgandan keyin обязательно действиyaga qo'shish kerak-da uni. Qarang, o'tgan gal siz bilan yangi xulosa qildik, siz angladingiz, onam aslida bunaqa ekan deb tushundingiz, onangizga yangi xulosa ta'rif berdingiz-da. Endi keyingi hayotingizga o'zingiz xulosa qildingizki, qaror qildingiz, men qizimga yaxshi ona bo'laman, onamdan olmagan mehrimni beraman,
onamdan olmagan e'tiborimni qilaman. Farzandimni ajratmayman. Onangiz ajratgandilar, o'g'il qizni ajratgandilar. O'g'ilni yaxshiroq suyib, qizni uncha e'tibor bermagandilar. To'g'rimi? Men unday qilmayman. Men ikkala farzandimni birdek ko'raman. Ikkala farzandimga birdek mehr berishga qaror qildim deganingizdan keyin ana shularni qilib berishingiz kerak bo'ladi. Mana shu действияni qilmaganingizdan keyin bu narsa aqlingizga ko'chib qolgan. Aqlingiz faqatgina shunaqa qilish kerak deydi, lekin действияda bo'lmagandan keyin, buni ko'z bilan ko'rmagandan keyin siz ko'rsatib bermadingiz-ku, miyangizga, aqlingizga ko'rsatib bermadingiz. Mana men o'sha aytgan qarorimni qildim. Qizimga onam menga bermagan mehrli gaplarni gapirdim, erkalashlarni gapirdim. Qizimni ajratmadim. Mana men shuni qilyapman deb o'zingizga o'zingiz aytsangiz, buni miyangiz, aqlingiz ko'radi. Ko'zi bilan ko'rgandan keyin ha, qilayotgan ekan deydi-da, sizni holatingizni yumshab beradi. Ya'ni qizingiz bilan munosabatingizni yaxshilab beradi. Xo'pmi, Barno? Xohlasa kurs mo'ljallayapman. Keyingi oilaga, xudo xohlasa yoz fasliga mo'ljallayapman. Chiroyli qilib kurs transformatsion kurs, ya'ni o'zingizni boshqatdan anglash, o'zingizni tafakkur qilish kursi. Hozirdan yozilib qo'ysangiz bo'ladi. Kim o'qimoqchi bo'lsa, qizlar, hozirdan yozilib qo'ysangiz bo'ladi. Kurs haqida ma'lumotlarni o'sha adminimiz javob beradi. Xudo xohlasa qilaman. Kurs yana efirlar qilaman. Bu birinchisi boshlanishi. Albatta sizga kerak bu Barno, siz uchun ayniqsa. Bu birinchi efir. Xudo xohlasa yaxshi o'tdi deb niyat qilaman. Bu men uchun yaxshi o'tdi. Men o'zimni komfortni his qildim, maza qildim. Sizlar bilan maza qildim. Shu ishdaligimdan ham xursandman. Rahmat hammaga e'tibor uchun. Savolingizga to'liq javob olganingizdan xursandman. Agar yana savolinglar bo'lsa, rahmat. Yana savolinglar bo'lsa, tayyorlab qo'ysanglar, keyingi efirlarda xudo xolisa qilamiz. Keyingi efirni endi kechqurun mo'ljallaymiz. Barchalar uchun rahmat. Efirga kirganingiz uchun, savollaringiz uchun rahmat. Rahmat hammaga. Sog' bo'linglar. Rahmat.